Boqsangda tol orti bilan. Sumalak bahorda yaxshi, vaqti lolazorda yaxshi. Do'stu aqrabola birla har shahri diyorda yaxshi. Sumalak bahorni nazri kecha tong otguncha qaynar. Bu xo'shlik bir dafa yilda fasli navbahorda yaxshi. Bu mela Faryobda bo'lar, Qunduzu Taxorda bo'lar. Kobul Zobul Hirotda, shahri Qandahorda yaxshi. Rangsiz rangi qizil, dur beshakar o'zi shirindur. Mazasi shirin asaldek, labi jo'yborda yaxshi. Daf choling xotinu qizlar, chiqarib soz va ovozlar. Sumalak melasi do'stlar, dashti marg'azorda yaxshi. Sumalak qaynar qozonda do'stlar jam bo'lar anda. Ko'p kishi yordam aylab, jamu beruborda yaxshi.